Ассалому алейкум, урматтуу туугандар. Бүгүнкү Курбан айт майрамыңыздар куттуу болсун, куттуу берекелүү болсун. Сиздердин да үйүңүздөрдө жакшылыктар болсун, тынчтык амандык болсун, мамлекетибиз тынч болсун. Бүгүн совхоз Форельге келсеңиздер, биз сиздерге ушундай сонун кылып даярдап отурабыз. Балыктарды келесиз, ушул жерден тандап туруп, мына ушуну дейсиз, ушуну бышырып беребиз. Каалаңыз, мангалга бышырабыз, каалаңыз, казанга бышырып беребиз. Бүгүн тагдырга байланыштуу жамгыр жаап атат Алланын буйругу менен. Сонун болуп. Мына биздин биринчи конокторубуз келди. Азыр биз ушул конокторубузга ушундай кылып сый көрсөтөбүз. Мына кыздарыбыз баардыгы, официанттарыбыз даяр. Пока теннис ойноп атышат. Биздин конокторубуз келип сый көрүп атат. Ассалому алейкум. Ака, айт майрамдар куттуу болсун. Куттуу берекелүү болсун. Кыйналбай келдиңиздерби? Алла Таала ушул күнгө жеткизгенине шүгүр. Тынч болуңуздар, ака. Аш болсун, а, жакшы алып отуруңуздар. Мынекей, бүгүн саат 9:30да биздин биринчи конокторубуз келди. Биз даярбыз. Келсеңиздер, сиздерге сонун кылып сый көрсөтөбүз. Наныбыз да келип түштү. Так, кудай кааласа, майлуу нан. 200 наныбыз бар. Сиздерге сонун кылып тартуулайбыз. Мынаны караң, аке. Мынаны кара. Охо. Келесиз, келип ушу 1 кило 700 экен мынау. 1 кило 734 дейт. Шуну пиширип берсеңиз, сразу пиширип берем. Мунусу 1 кило 850 экен. Караң, ушундай сонун болуп. Мынанысы 600 экен, 1 кило 640. Мына 1 кило 800 экен. Келсеңиздер, балдарыбыз бул жакта даяр турат. Самоорлорубуз, чайларыбыз кайнап атат. Балыктарыбыз ол жерде секирип атат. Сиздер үчүн биз кызматта.